Barchaga assalomu alaykum. Frontend dasturlash tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimizda biz formalar bilan ishlaymiz. Formalar o'zi nima degan savolga javob berib o'tamiz. Har qanday web sahifalarda ma'lum bir darajada foydalanuvchi ham o'z ma'lumotlarini to'ldirib borishga to'g'ri keladi. Shunda asosan formalar orqali amalga oshiriladi. Buni ko'p misollarda keltirish mumkin. Ya'ni registratsiya qilish jarayonida to'liq ko'rib chiqamiz. Hozir bitta misol keltiraman. Mana demak, shaxsiy kabinetga kirish yoki biz bilan aloqa degan qandaydir aloqa o'rnatishda formalar, ya'ni so'rovnomalar, qandaydir testlar ishlayotganda shu formalar bo'yicha formalarda duch kelamiz desak bo'laveradi. Demak, formalarni hosil qilishda o'rganib chiqamiz. Demak, kurs papkamizga kirib 6-chi darsni boshlaymiz. 6-chi dars formalar. Formalar Shift F4 tugmasi yordamida forma.html qilib ochib olaman. HTML. Demak, formalar. Metani ham qo'ydim. H1 Element Center. Demak, formalar. Formalarga biz bg color bilan gray deb olaman. Demak, formalarni boshlaymiz. Formalarda asosiy form degan tagimiz bor. Form degan tagimizni ichiga to'liq o'sha formani ochib ketish imkoniyati tug'diriladi. Misol uchun formani ichida pad ichida login turibdi. Loginda p oddiy matn. Oddiy matn bo'lganligi uchun biz endi input type deydi. Input type name. Forma haqida gapiradigan bo'lsak, name bor. Method degani xususiyati bor. Keyingisi action degani bor. Bu uchalasini ko'rib o'tishimiz kerak, bu aniq. Bitta veb sahifada bir nechta forma bo'lishi mumkin. Formalarni bir-biridan ajratib olish uchun name, ya'ni nomi bilan ajratib olamiz. Demak, bu logo bo'lsa, logo bir, nomini ixtiyoriy qo'yaveramiz. Method shunaqa narsaki, ya'ni ma'lumotni uzatish uchun ikki xil ma'lumotni uzatish yo'li bor. Post va get deyiladi. Bittasi yopiq va ochiq. Post bo'lsa asosiy katta harflar bilan yoziladi. Post yoki get. Yokisini endi qanday yozsam bo'lar? Yoki get degani bor mana. Get shunaqa narsaki, get ochiq ma'lumotlar uzatish, post yopiq ma'lumotlar uzatish. Action. Demak, action shunaqa narsaki, ya'ni bizni formamizni to'ldirib jo'natish degan bosganda nimaga jo'natish kerak? Ya'ni qayerga jo'natish kerak? Qaysi veb sahifaga uzatish kerak? Nimaga saqlanib qilish kerak? Shu haqida yo'lini, ya'ni qaysidir uzatadigan veb sahifaga yo'lini ko'rsatishimiz kerak. Misol.html deymiz. Demak, misol degan qandaydir HTML'ga jo'natadi. Buni yozmasangiz ham bo'laveradi, lekin qoidali qilib birinchi boshdan ko'rib o'tish kerak. Chunki veb sahifada ikkita yoki undan ortiq formalar bo'ladigan bo'lsa, uni nomi bilan ajratib olasiz, ochiq uzatish, yopiq uzatish shunday ajratib olish mumkin. Keyingisi input. Input tagimizga type xususiyati eng oddiysi text bo'ladi. Text, ya'ni oddiy matn. Oddiy matn yozadigan polya saqlanib qilamiz mana va
ishga tushiradigan bo'lsak, demak forma hosil bo'ldi, login bo'ldi. Mana qandaydir biz formani hosil qildik. Demak, oddiysi birinchisi tekst ekan, login de yozyapsiz, keyin parol qilib yozyapsiz. Keyingisini davom ettiramiz. Bo'lmasa, keyingisi P tagimizga parol deymiz. Bunga ham input type endi ikkinchisi password. Password bo'ladi, ya'ni bu ham input ma'lumot kiritish qatoriga o'xshaydi, lekin bu yerda kod yopiq hisoblanadi. Mana, demak, parol kiriting deyayotgan bo'lsa, man bo'ladigan bo'lsa, loginda ham man siz ham, lekin kodlar yopiq hisoblanadi. Submit, lekin jo'natish deyiladi. Submit deyiladi. Keyin value qiymati bor. Jo'natish. Jo'natish. Demak, saqlanib qilib F5 tugmasini bossak, demak, mana chiqyapti. Jo'natish, jo'natish. Albatta, bu kodlarni yozganimizdan keyin albatta bu yerda br tagini. Demak, mana jo'natish, login yozyapti, pasport yozyapti va jo'natish. Jo'natishni bosganimizda mana e'tibor beradigan bo'lsak, formalar misol HTMLga jo'natyapti. Biz post qilganimiz uchun yopiq kodli qilib jo'natyapti. Agar buni yozmaganimizda ochiq kodli uzatish bo'lardi. Misol .html ga uzatyapti mana. Demak, ishlayapti. Bundan keyingi xususiyatlarimiz bitta atributni tekst yaxshilab tushunib olish uchun uni atributlari bor. Atributlari bilan to'liqroq tanishib o'tsak maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki shoshilmaymiz. To'liq atributlari bilan tanishib, ularning xususiyatlari bilan tanishib chiqsak maqsadga muvofiq bo'lar edi. Matnni kiritayotganda ixtiyoriy qandaydir so'z qoldirib ketishingiz mumkin. Pseudo holder deyiladi, ya'ni ismingizni kiriting yoki loginni kiriting deb yozib qo'yadigan bo'lsak, mana loginni kiritib qo'ying deydigan bo'lsak, bu yerda mana so'z hosil bo'lyapti. Loginni kiriting degan so'z, lekin bir marta mishkani bosganimizda bu qiymatga ega emas. Yozilmagan holatda o'sha foydalanuvchiga tanishtirish uchun qo'yiladi. Shunday holatlar bo'ladiki, keyingi atributimiz bu value bo'ladi. Value bu aniq qiymatga ega. Ya'ni O'zbekiston deydigan bo'lsak, bu aniq qiymatga ega bo'ladi. Bekorga O'zbekiston demadim. Ya'ni sizning veb sahifangizda 70% O'zbekistonda amalga oshiradigan bo'lsa, login parolda emas, balkim davlatingizni tanlang, shahringizni tanlang degan joylarga shu value qiymatini bersiz, bu qiymatga ega, ya'ni aniq qiymatga ega holatda beta login yoki parolga bu pseudo holder ishlamaydi, value qiymati ishlamaydi. Lekin shuni bilib olishingiz kerak, qayerlardadir ishlatishingiz mumkin. Keyingi xususiyatlarimiz atributlarimizdan biri max length deb nomlanadi, ya'ni maksimalni so'z, ya'ni shunday bo'lish kerakki, 8 ta harfdan, 8 ta elementdan oshmagan bo'lish kerak. Mana demak, tapni bosadigan bo'lsam, hozir Q harfini bosib turibman, lekin e'tibor beradigan bo'lsangiz, 8 tadan ortiq elementni qabul qilmayapti. Demak, keyingi atributlarimizni ko'rib chiqadigan bo'lsak, keyingi atributlarimiz read only deb nomlanadi. Read only atributi bor. Bunga ham read only deb yozib beriladi. Ya'ni faqat o'qishga mo'ljallangan. Mana yozib bo'lmaydi. Shuni eslatmalar bo'ladiki, buni read only atributini ishlatadigan bo'lsangiz, buni o'chirib bo'lmaydi. Faqat shunda qoladi. Shuni amalga oshirishingiz mumkin.
Kengi atributlaridan ko'rib chiqadigan bo'lsak, disable nomlanadi. Disable. Disable bu umuman o'qishga taqiqlovchi. Mana, demak, hattoki kursorni ham qo'yishga mo'ljallanmagan, ya'ni faqat buni ko'rish uchun ishlatilishi mümkün bo'ladi. Disabled'da ishlatadigan bo'lsak, mana ko'radigan bo'lsak, kurs hattoki kursor ham qo'yishga taqiqlov berildi, taqiqlov qo'yildi. Keyingi xususiyatimiz max length'dan keyin va albatta minimum ham bor. Min length deyiladi, ya'ni minimum 4ta simvoldan oshmagan bo'lishi kerak deb nomlandi. Mana demak 1, 2, 3 deydigan bo'lsak, tapni bossak, bu asosiy 3ta elementdan kam bo'lmagan holatda passwordga qo'ysak bo'ladi. Passwordga qo'ydik, mana saqlay qildik, F5 ni bosdik. 1, 2, jo'natishni bossam, minimalni dopolnitsiya bo'ldiz deyapti. Mana demak, minimum kiritiladigan so'zingiz 4tadan oshish kerak deyapti. Mana demak, misol qilib, misol HTML ga jo'natyapti. Bundan keyingisi, keyingi o'zgaruvchilarimiz, ya'ni atributlarimiz size deb nomlanadi. Ya'ni tekstga size qo'ysaydigan bo'lsak, size ga misol 17 qo'ydigan bo'lsak, 17 ta simvol hosil qiladigan mana qisqardi, ko'rdingizmi? Demak 17 dan o'zi ko'pdi ekan, 20 ekan o'zi. 35 qiladigan bo'lsak, mana albatta mana login kiritadigan xususiyatimiz uzaydi va chiroyliroq formatga keltirishingiz mumkin. Buni o'zingizning ixtiyoringizga muvofiq. Keyingi atributlarimizdan biri bu date bo'ladi. Ya'ni maykka date 5 ni bosadigan bo'lsam, demak buni ham to'g'rilab qo'yaman. Tug'ilgan vaqtingiz debmi, qandaydir tagga tug'ilgan sanangiz deydigan bo'lsak, F5 bossak, mana date chiqyapti. Onu bosganimizda vaqt chiqadi. Fevral, yanvar, mart, aprel. Buni to'g'rilab jo'natishni bossangiz, albatta bu ishlaydi. Date xususiyatlarini ham ko'rib chiqishingiz kerak. Buni week degani bor, ya'ni week hafta. Haftani faqat haftalar. E'tibor beradigan bo'lsangiz, faqat haftalar kiradi. Misol mana fevral oyida. Fevral oyini mart oyiga o'tsak, mana 8 mart qatorini egallashingiz mumkin. Demak, week bo'lsa haftalik. Bundan keyin oy degani bor. Oy deyiladi, mana oy. Agar F5 ni bossak, oyni ko'rsatasiz xolos. Yanvar oyi, fevral oyi, mart oyi. Oyiga to'g'ri keladi. Keyingisi time degani bor. Bundan bir kopya olib vaqtini ham keltirish mumkin. Time, ya'ni qaysi vaqtlar, soniyalar ichida amalga oshirganligini berib ketishingiz mumkin bo'ladi. Demak, 17 minut o'tganda albatta mart oyida degan ma'noni beryapti. Bu o'sha bizga input type'ni xususiyat, ya'ni tipini biz nima beryapmiz? Oy beryapmiz yoki vaqt beryapmiz? Agar menga date bersek, date bersek, vaqtni o'zi qolaveradi, ya'ni aniq fevralda 28-si soat 12:00 da deb bersiz bo'laveradi. Mana 12:00 da jo'nat degan ma'noda shuni ishlatishingiz mumkin. Maqsadga muvofiq. Bundan tashqari xususiyatlari ko'rishda davom etamiz. Demak, input type keyingi xususiyatlarimizdan biri bu color. Qandaydir
bir rangda ajratib olish uchun rangi sevgan rangingizni tanlang deb yozishingiz mumkin. Nima? Sevimli rangingizni tanlang. Demak, e'tibor beradigan bo'lsangiz, rangni bosadigan bo'lsangiz, ranglar palitraga kiradi albatta. Xohlagan o'sha RGB texnologiyada xohlagan rangingizni olishingiz va ishlatishingiz mumkin bo'ladi. O'sha xususiyatlardan biri. Keyingi xususiyatlardan biri ko'p ishlatiladi, juda ko'p ishlatamiz buni. Bu albatta radio bo'ladi. Input radio. Radio nima? Radio shunaqaki, hozir F5 bo'lsa bitta mana bunaqa knopka chiqib qoldi mana. Shu knopkani ko'p ishlatamiz biz. Knopkaga misol bu yerda jinsingiz deyotgan bo'lsa, bittasida erkak, ikkinchisida ayol. Hozir xatolik bor, xatolikni ko'ramiz. F5 ni bossa mana jinsingiz deyapti, erkak yoki ayol. Ikkalasidan tanlash mumkin. Radioda shunaqa xususiyati borki, neymini aniq berib ketish kerak. Neymini bermasangiz, bitta ukalasini ikkita radio deb nomlaydi. Mana xohlagan K1 K1 qilib nomlab qo'ysangiz, endi ukalasidan faqat bittasini tanlash mumkin. Erkak tanlaydi yoki ayol tanlaydi. Uni bitta xususiyatni tanlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Buni turli ko'rinishlarda amalga oshirishingiz mumkin. Na qilib ketma-ketlikda amalga oshirishingiz mumkin. Bundan keyingi xususiyatimiz ko'p ishlatiladi bu ham. Checkbox deb nomlanadi. Bir qo'yamiz. Ya'ni qanday tillarda bilasiz deb nomlasak, qanday tillarni bilasiz? Demak, qanday tillarni bilasiz degan tegimizga input checkbox bo'ladi. Checkbox demak, qanday tillarni bilasiz deganda, misol birinchisi o'zbek, rus tili, o'zbek tili. Ingliz tili va qandaydir koreys tilini ham bilasiz. F5 ni bosadigan bo'lsak, mana to'rburchaklik bo'lib qoldi. Bunda to'rburchaklikda bir nechta variantlarda tanlash mumkin. Mana K1 bo'lsa, bu yerda endi S1 deb nomlaydigan bo'lsak, S1 bo'lsa, S1, S1. Demak, bu yerga bir qo'yishim kerak, bir berishim kerak. Bir beraman. Agar siz ham chiroyli chiqish uchun bayerlar bilan berib chiqsangiz bo'laveradi. F5. Demak, mana bunaqa hosil bo'lyapti. Mana qanday tillarni bilasiz degan savolimizga mana bir nechta tillarni tanlashingiz mumkin, tanlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Neymda mana radioda faqat bitta tilni tanlash mumkin edi. Bunda to'rburchaklik bo'lsa, ko'p variantlik bo'ladi. Ko'p variantlik, mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, demak, radio bo'lsa, ko'p variantli hosil qilish mumkin ekan. Bundan tashqari buni atributlari bilan tanishib o'tadigan bo'lsak, istalgan misol bizi dasturimiz, web sahifamiz ko'pincha misol erkak kishilarga mo'ljallangan. Insonlar bilasiz, shuni tanlashda ham xohlashmaydi va qandaydir
yengillikler bo'lishi mümkün. Ya'ni bizim web sahifamiz ruslar uchun yoki o'zbeklar uchun bo'lganligi uchun o'zbek tili doimo tanlanib turishi kerak. Shuning uchun bunga checked degan atributini ishlatib qo'yadigan bo'lsak, F5 ni bossak, o'zbek doimo tanlanib turadi. Bunda ham ishlaydi, radioda ham qaysidir misol erkaklar uchun bo'lsa yoki ayollar uchun bo'lsa web sahifamiz chekette berib qo'ysangiz doimo ayollar tanlanib turaveradi va ayollar shunga ham vaqtini ketkizmaslikka harakat qilishadi, amalga oshirishadi. Keyingi atributimiz buni albatta jo'natishdan oldin bekor qilishi ham bo'ladi. Input type ya'ni reset deyiladi, ya'ni bekor qilish. Bek zbros deyiladi. Barcha bajarilgan amallarni bekor qiladi. Qandaydir so'z yozyapsiz, parol yozdingiz, vaqtlarni tanladingiz, tanladingiz rangni, tanladingiz erkak, tanladingiz va tillarni qo'shimcha tanladingiz. Zbros bossangiz hammasini dastlabki holatga qaytarib qo'yadi. Zbrosda ham bitta value qiymatini beradigan bo'lsangiz, bekor qilish. Demek bekor qilishdi. F5 ni bossam mana bekor qilishga avtomatik ravishda o'zgardi. Jo'natishni bossam mana jo'natib oldi. Keyingisi esdan chiqib qopti. Parol loginda ko'proq ishlatiladigan narsa email ham bo'ladi. Emailda ham kiritib ketishimiz kerak. Parolingiz keyin bu yerga PTG bilan emailingiz deb yozib qo'ysa bo'laveradi. Demak, emailingiz bo'lsa input beramiz. Email qo'yamiz. Demak, bunga E1 qilib nom berib qo'yamiz, save qilib F5 tugmasini bossak, emailingiz turibdi. Bunday qilib qandaydir parollarni kiritib, bu narsalarni kiritib jo'natishni bosganimizda email adresni vazifasini ham ko'rib o'tishingiz kerak. Mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, jo'natishni bosganda adres elektron pochta deyapti, kichikcha belgisi bo'ladi deyapti. Demak, bu qandaydir to'g'ri to'ldirish uchun ham yordam beradi. Bekor qilishni o'rgatdik, resetni o'rgatdik. Keyingisi label degani bor, ya'ni erkak ayolni tanlashda aynan doiraga bosyapmiz biz. Aynan doiraga bosmaslik uchun qandaydir ya'ni so'ziga ham bossak bo'laveradi. Bu uchun label tagini ichiga olib qo'ysak buni yana boshqacha boylash usuli bor, ID bilan boylash usuli bor. Buni keyin boshqa darslarda o'rganamiz. Mana ayol, erkak va ayolga bosadigan bo'lsak, demak bular ham tanlanyapti, bular ham ishlayapti. Keyingi o'rganadigan narsamiz, oxirgi o'rganib buni formalarda 2ta yoki 3ta darsga bo'lamiz, chunki biz qisqa vaqt ichida ko'p informatsiya bermoqchi emasman. Lekin oxirgi o'rgatadigan xususiyatlarimiz bor, ya'ni demak filset berdik, filsetni biz tarkibiy qismiga ajratib olishimiz kerak, ya'ni parol login emailni yozgandan keyin mana qandaydir mana shu yerga legend bilan ajratadigan so'z ro'yxatdan o'tish yoki login va parol deb yozadigan bo'lsak, F5 ni bosadigan bo'lsak, demak e'tibor bergan bo'lsangiz, bizni login va parol qilib qandaydir kavichkaga olib qo'ydi. Emailni ichiga solishimiz kerak ekan.
alanımızı içi de hop getirdi inputumuz. Hayta geliş gereken Ctrl S tıklayıp browser'a götürüp F5'te basıp bana kandaydır bitti bölükki acırattı. Kengisi tulgen sanadan boşluğu cinsin rengin renge geçe bitti acırat demek bu yerden cihetten bitti filset ocağımız. Filset ocağımız ve bunu cinsin geçe KHP'ye alıp koyuşumuz gerek. Bunge ham legend biramız. Demek bunda data vakt ve renk ne tanlaş bölümü dediğim bu sek. Demek F5 bozsek. Demek bana vaqtni ajratyapmiz. Tug'ilgan sanangizni ichiga olib qo'yishimiz kerak ekan fitsetni. Fitsetni metdan boshlash kerak ekan. Ctrl S qilib saqlanib qilyapmiz. F5 ni bossak, mana tug'ilgan sanani olib ajratib olyapti. Keyingisiga biz qandaydir mana cinsingiz bilan qanday tilni bilasiz deb ajratib olishimiz kerak. Tug'ilgan sana, vaqt, filsi, cinsingizda endi mana set, filset qilamiz. Buni oxiriga jo'natishgacha ajratib olamiz va bunga ham legend beramiz. Legendi içige biz endi cinsin gizli kaysı tını bilasız. Nomlemiz. F5'te basıyık. Bana bu yan bitti. Kandaydır. Blokka ajratı oldu. Demek ki vaxtımız uzalaş bitti yaptı. Formalar bor. Bundan taşkarı kop formalar bor. Bunu kengi derste kuru utamız. Qisqaroq qilib iloji boricha yarim soatdan oshmagan holatda darslarda olib boryapman. Bu tezroq o'rganishga va qisqa vaqtda tez-tez kurslarda o'rganib borishga joriy qilingan. Sizga topshiriq beriladi forma yaratish bo'yicha, ya'ni registratsiya maydoni, qandaydir ro'yxatdan o'tish maydonini qilasiz. Familiyangiz, ismingiz, parolda, loginda e-mailingizni, tug'ilgan sanani, qanday rang, masjidda ishlatgan so'zlarimizdan va qandaydir bir registratsiya maydonidan o'tgan holatda o'tishda qanday imkoniyatlari borligini ko'rib, siz shunaqa forma yasab keling, yasashni o'rganing, darslarimizni kuzatib boring. E'tiborlar uchun rahmat.